Do'stlar, sizlar bilan Computer Master kanali. Bugun men do'kon ochdim. Ya'ni videoda ko'rsatgan narsalarimni o'sha do'konga joylab boraman. Xo'p, hozir u do'kon bilan tanishamiz. Bu internetda qidiruvga xohlaganaqaga yozamiz. Computer market.robostore deganimizdan keyin mana bu yerda chiqadi o'zi. Shuni ustiga bitta bosamiz. Bosganimizdan keyin mana do'konimiz. Mana haligi adapter, hop, USB fleshka, RGB lentani ham qo'yaman yaqinda. Mana narxlari 200 ming, 65 ming. Agar mijozlar ko'paysa, promokod ham berishi mumkin. Yetkazib berish, mana yetkazish narxi yozib qo'ygan, xato yozgan. Menga pochta indeksini tashlaysiz, men pochta orqali sizlarga jo'nataman. Mana bu yerda Telegram, YouTube, mana Computer Master kanali o'zimizning market orqali qilinyapti. Mana bu yerda mahsulot qilishingiz mumkin. Mana bu yerda har xil tillar bor. Savatga o'tib, savatga qo'shganingizni sotib olishingiz mumkin. Davom etishni bosasiz va telefon raqamini kiritishingiz mumkin. Mana bu yerda aloqa uchun raqam. Hop, mana bu yerda manzilimiz. Shunaqa kategoriyalar va yana yangilanishlar bo'lib boradi. Mana bu yerga telefon raqamini kiritib, manzillar, shaxsiy ma'lumotlaringizni qo'shib qo'ysangiz bo'ladi. Qo'shish shart. Xo'p. Bugungi video shundan iborat edi. Bugun qisqa bo'lib qoldi, lekin shu kanal, shu do'konga o'tib narsalar xarid qilishingiz mumkin. Agar odamlar ko'paysa, sotib oladiganlar, promokodlar ham chiqarishni boshlayman. Sizlar bilan Computer Master kanali bo'ldi. Hammaga xayr, do'stlar, sog' salomat bo'ling.